Assalomu alaykum, xayrli kech. Qarshichiliklar. Xorazmda bir o'yini bor, Pakapak. Meni ismim Og'abek, lekin men xorazmlik emasman. Men farg'onalikman. Nimaga meni uydagilarim bu ismni tanlashgan? Yaqinda uydagilarimdan so'radim, nimaga mana shu ismni tanlagansizlar? Sal kreativ o'ylab ko'rmaganmisizlar? Keyin onamga aytdim, "Xatyabi siz buvshingiz ismini bersangiz bo'ladi." Onam aytdi, "Men o'zi shunaqa qilganman." Yo'q, onam aytdi, "Bu ismni senga akang bergan." Wow! Akam mendan 3 yosh katta. Qanaqa qilib bunaqa muhim ishni yosh bolaga ishonib topshirish mumkin? Akam yaqinda uylanmoqchi, men hali ham o'ylayapman. Qanaqa qilib bunaqa muhim ishni yosh bolaga ishonib topshirish mumkin? Yo'q. Menga meni ismim yoqmaydi, shuning uchun ismim bilan chiqmayman sahnaga. Xuddi shu gaplarimni bitta sahnada aytib berdim. Sahnadan tushganimdan keyin bitta odam oldimga keldi-da, "Og'abek, nimaga siz ismingiz o'zingizga yoqmaydi? Chiroyli ism-ku. Bu Xorazmda eng ko'p qo'yiladigan ismlardan biri." Balki shuning uchun yoqmadi. Keyin aytdim, "Xo'p, mayli, aka. O'zingiz ismingiz nima?" Aka aytdi, "Mamarayim." Mamarayim Og'abekning oldida taksibi. Men Farg'onadanman, o'sha boshida aytganimdek, men Farg'onadanman. Bilasizlarmi, bizada yosh bolaga ham, даже kuchukka ham sizlab murojaat qilamiz. Даже ko'chadagi любой odamga sizlab murojaat qilamiz. Keyin men Toshkentga keldim. Mayli, sansirab murojaat qilyapti. Lekin har bitta gapidan keyin so'kib ham qo'yadi. Takoy, "Ukam." Siqatdan bilasizmi? Yo'q. Hozir shunaqa menga to'g'risi, keyin Farg'ona yana mehmon do'stligi bilan mashhur. Biz juda ham mehmon do'stmiz. Yaqinda bitta toshkentlik o'rtog'im Farg'onaga mehmonga bordi. Qanaqa toshkentlik? Qashqadaryolik. Yo'q, o'zini aytishi bo'yicha ota-onasi Qashqadaryolik, o'zi Toshkentda tug'ilgan. Shunaqa o'rtog'im bor, u Farg'onaga mehmonga bordi. Biz uni prям zo'r kutib oldik. Chunki mehmon do'st xalqimiz prям hamma narsa bor. Osh, dimlama, bizning uyda konditsioner yo'q edi, rasmini ilib qo'ydik. Ko'chada o'tlarimiz sarg'ayib yotibdi, yashilga bo'yab tashladik. Prям shunaqa kutib oldik. Menga kelib aytdi, "Wow, sizlarda mehmonni zo'r kutib olar ekan, Og'abek. Men yana kelaman" deyapti. Men qaradim-da, "Da. Bizda mehmon zo'r kutib oladi, sizlarga o'xshab emas." Nimaga bunaqa deyapman? Chunki men Toshkentda xuddi ularning uyiga mehmonga kirdim. Menga birinchi aytgan gapi, "Eshikni yop" bo'ldi. Keyin shunaqa gap bor, Qo'qonda, bizga Qo'qon juda ham yaqin, Qo'qonlik emasman lekin. Qo'qonda shunaqa gap bor, sizga, uzr adashib ketdim. Toshkentda sizga "Ukam choy qilamiz" deydi. "Ukam choyga o't, choy qilamiz" deydi. Agar siz o'sha momentda rozi bo'lsangiz, kelib boshqa kuni biror kun deydi. Qo'qonda unaqa emas. Qo'qonda "Ukam shashlik yeymiz" deydi. "Yur, shashlik olib beraman" deydi. Agar siz bilmasdan rozi bo'lib qolsangiz, shashlikdan передоз bo'lib bo'lasiz. Men o'zimdan katta qizlar, katta ayollar bilan gaplashaman. Uydagilar ko'rmaydi-yu. O'zimdan katta qizlar, katta ayollar bilan gaplashaman. Bu zo'r. Bu zo'r, prям zo'r. Chunki ularda hamma narsa bor. Mashina, uy, kvartira, dacha, bola. Hamma narsa bor. Bir kun holat bitta situatsiya aytib beraman. Mashinada turibmiz, opa kichkina o'g'li, opa bolasini urishyapti. Biz senga shuncha o'yinchoq olib berganmiz, nimaga urishmaysan, nimaga o'ynamaysan, nimaga gapimga kirmaysan deyapti. Bola aytayapti, "U o'yinchoqlar eski, men o'ynagim kelmayapti." Men o'ylayapman, "Patsan, sen bilmaysan-da. Eski o'yinchoqlar zo'r o'yinchoqlar." Keyin opa davom ettiryapti. "Biz senga yaqinda pultli mashina olib berdik. Nimaga sen uni o'ynamayapsan?" Bola aytdi, "Uni zaryadi tugadi, men zaryadga qo'yishni bilmayman, o'shancha o'ynagim kelmayapti." Men o'ylayapman, "Mani pultli mashinam bo'lganda balonsiz o'ynardim." Pultli mashina bu. Keyin opa aytdi, "Agar o'ynamasang,
berib yuboraman. Vot bola hozir detdomda. Appendis bo'lganlar bormi? Yo'q. Vot, men appendis bo'lganman, nima kasalligini bilasizlar. Men appendis bo'lganman, lekin men 4 kun kasal bo'lganman. Tushunsizlarmi? Birinchi kuni sezdim, meni qornim og'riyapti. Keyin dadamning oldiga bordim. Dadamga qarab, "Dada, qornim og'riyapti." Dadam menga qarab, "Tualetga bor." Dada shunaqa logichniy odam. U birorta yaxshi maslahat bera olmaydi, u faqat to'g'risini aytadi. Keyin onamning oldiga bordim. "Ona, qornim og'riyapti." Onam aytdi, "Men ko'proq telefon o'ynaganda, o'tirur, uyda o'tirur, hech qayerga chiqman. O'zi hech kimga keraging yo'q. Nimaga seni tug'dim? Menga nima kerak edi buncha gap?" Bir kun mayli chidadim, o'tib ketsa kerak deb o'yladim. Dori ichdim, nimadir qildim. Ikkinchi kuni biza poliklinikaga bordik, qishloqdagi poliklinikaga. Borganlar bormi? Vot tasvirlab beraman tushunishingiz uchun. Ana qishloqdagi poliklinika bu kirishlar bilan xlor hidi keladigan. Ozgina ter hidi ham bor, kimdir terlagan. Kirdik, doktor 3 soat kutdik. Doktor keldi-da, menga dori yozib berdi, qog'ozni berdi, qog'ozni oldim. Qog'ozni ochyapman. Oxir qog'oz dunyo kartasiga o'xshab ochildi. Shunaqa ko'p dori yozib bergan. Uni sotib oldik, mayli, uni sotib oldik, lekin ta'sir qilmadi. Ikkinchi kun o'zi menda qornim og'riyapti. Uchinchi kuni topiylar qayerga bordik? Topiylar, to'ppa-to'g'ri, buvimnikiga. Boshqa yaxshiroq больницаga emas, buvimnikiga. Bizda shunaqa, bu eng zo'r tabib. Buvim xuddi vangaga o'xshab chiqib keldi. Men buni davolashni bilaman. Qo'y yog'ini olib kelinglar. Qo'y yog'i. Keyin qo'y yog'ini olib kelishdi, surkadi, nimadirlar qilishdi. Keyin buvim aytdi. Bilasizmi, shunaqa ro'mol bor, puxavik. Hech kim uni o'ramaydi, lekin u ro'mol bor. O'sha ro'molni olib kelishdi, o'rashdi. To'g'risini aytaman, maza qildim. Keyin bilasizmi, shunaqa narsa bor, sandal. Sandal, ana qishda stoletaga suv bo'ladi. Keyin buvim aytdi, "Bo'ldi, endi buni sandalga tiqamiz." Yozda sandal. Keyin meni tiqishdi. Men o'sha paytda o'ylagan ikkita narsam bo'ldi. Yoki bular o'ylayapti, bu aniq o'lib qoladi, buni u dunyoga tayyorlaymiz. Chunki u yoqda ham issiq bo'lishi mumkin. Ikkinchi o'ylagan narsam, o'lib qolmasam bo'ldi. Keyin bir narsa qilib chidadim. 4-kuni va nihoyat meni shaharga olib borishdi, chunki dadamni ishga chaqirib qolishdi. Dadam menga qarab, "Mayli, yur, seni ham ko'rsatib yuboramiz, nimadir qilib." Shaharga bordik, doktorning oldida o'tiribmiz. Onam, men, doktor o'tiribdi. O'sha momentda onam doktorga qaradi-da, "Balki bunda appendisit bordir." Doktor onamga qarab, "Uje yo'q." Tushunasizlarmi? Yorilib ketgan. Sal qolgan o'lib ketishimga. Hammalarni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar.